okalar motorlaringga quyilgan moyi yaxshi yomonligini bilishdi yo'lini o'rgataman videoni oxirigacha ko'ringlar okalar bitta list bilan aniqlasa bo'ladi moyi qanaqaligini ko'pchilik aytishadi ikki ming yurdim moy alashtirganimdan keyin yaxshi ishlamayapti motorim shaqillayapti o'zimga yoqmayapti motorim qanaqa ishlashi deyapti uni hammasi aybi to'qson besh foizi moydan kelib chiqadi moyiniz yaxshi bo'lsa yaxshi ishlaydi yomon bo'lib ketsa suyuq bo'lib ketsa moyiz o'shandagina motor yaxshi ishlamaydi moyi yaxshi yomonligini tekshirsa bo'ladi oddiygina bitta shu chiqarib shudagi moyimizni oqlisga tashlaymiz tashlaganimizda moyni kutib turamiz besh o'n minutga yaqin kutib turamiz moy qurishi kerak Agar o'z holatida qolsa moy yaxshi moy bo'ladi akalar hozir men sizlarga bu narsani ekranda ko'rsataman agar sizlarda ham shunaqa holatdagi rasm bo'lsa qorayib ketgan bo'lsa срочно moylarini alishtirishlaring kerak bo'ladi chunki motorga juda ham ziyoni ko'p va shunaqa kerakli insonlaringa, yaqinlaringa bu videoni jo'natib qo'yinglar va video yoqqan bo'lsa idoqan bolalykbos esdan chiqmasin